Bugungi kunda yosh avlodga puxta ta'lim olishida barcha yo'nalishlarda qulay shart-sharoitlar yaratilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022-yil 2-fevraldagi madaniyat va san'at sohasini yanada rivojlantirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 112-sonli qarorining ijrosini ta'minlash maqsadida Andijon shahridagi 3-sonli bolalar musiqa va san'at maktabining o'qituvchilari umumta'lim maktablari mahorat darslarini olib borishni, o'quvchilarga musiqa va san'atning barcha yo'nalishlarda ta'lim olishni ta'minlashni, ularga konsert dasturlarini taqdim etishni reja asosida ish olib borishni maqsad qildilar. Ushbu qarorning ijrosini ta'minlash maqsadida bugun 7-fevral sanasida Andijon shahridagi 24-chi umum ta'lim maktabida ushbu qaror doirasida Hayotim hamrohi cholg'u shiorasida uchrashuv mahorat darsi bo'lib o'tdi. Ushbu mahorat darsiga musiqa maktabining bir guruh o'qituvchi va o'quvchilari tashrif buyurib, o'zlarining ajoyib chiqishlarini taqdim etdilar. Shundan so'ng o'qituvchilar tomonidan o'quvchilarga mahorat darslari o'tkazildi. O'z navbatida ushbu mahorat darslarida umumta'lim maktab o'quvchilari ishtirok etdilar. Mahorat darslari o'quvchilarga o'zgacha taassurot qoldira oldi va to'garak darslarda ishtirok etishni va minnatdorchiligini izhor etdilar. Bir so'z bilan aytganda, bugungi uchrashuv va mahorat darsi o'quvchilarda o'zgacha ishtiyoq uyg'ota oldi. Yurtboshimiz Shavkat Mirziyoyevich tomonidan yoshlarimizni, ya'ni o'quvchilarimizni ijodiy salohiyatlarini yanada rivojlantirish bo'yicha ularni musiqa va san'atga, sportga jalb qilish va ularning ijodkorlik qobiliyatini yanada rivojlantirish bo'yicha takliflar berib o'tgan edi. Va shunga asosan mana bugun maktabimizga 3-son bolalar musiqa va san'at maktabi mutasaddi vakillari, o'qituvchilari va ijodkor o'quvchilari tashrif buyurib, bizning o'quvchilarimizga mahorat darslari o'tkazib berdilar. Va mahorat darslari yakuniga ko'ra o'zlarini o'sha ijodiy namunalaridan bo'lgan konsert dasturini ham tashkil etdilar. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad yoshlarimizni musiqa, san'at va sportga bo'lgan qiziqishlarini yanada oshirib, ularni ichki qobiliyatlarini namoyon qilish. Assalomu alaykum. Bugun 24-chi umumta'lim maktabimizga 3-sonli bolalar san'at va musiqa maktabi o'quvchilari tashrif buyurishdi. Ular o'z mahoratlarini ko'rsatishdi bizga. Biz bundan bag'oyat xursandmiz. Bu tashabbuslar orqali bizga havola etirdi muhtaram prezidentimizning so'zlari ila ular bizga tashrif buyurishdi. Biz bundan juda ham mamnunmiz. Bizga yoqdi. Biz ham xudo xohlasa u yerga borib o'z mahoratlarimizni ko'rsatamiz.